Assalomu alaykum, Faxriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Tohirjon akamizni qo'y fermalaridamiz. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylarning narxini, akalar, sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Akalar, videolarimiz yoqsa, bittada laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugun hafta kunimizga shanba, 11-iyul 2026-yil. Akalar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha maza qilib, laykni bosib, tomosha qilaverasizlar. Arzonchi Tohirjon akamiz, assalomu Obunachilar, alaykum. yaxshimisizlar? Bormisiz, aka? Ha, rahmat. Fariddin, xudo xohlasa, obunachilar layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursin. Qo'ydan narxini arzon qilib beramiz, Fariddin. Eng muhimi, yengil aka, yengil qilib beramiz. Bozordan arzon bo'ladi, aka. Bozorda ancha arzon bo'ladi. Bozordan, akalar, qo'ldan kelgancha arzon qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Aka, nechta qo'yimiz bor bugungi? Soni 150 ta atrofida qo'yimiz bor, Fariddin. 150 ta atrofida. 150 ta atrofida qo'yimiz bor. Birinchi partiyamizga 32 ta, hammasi qo'chqor. Birinchi partiyalarimizga, akalar, soni 32 dona, hammasi qo'chqor. Yaxshilab Hammasi e'tibor qo'chqor. bersangiz, aka, oyoq qo'li uzun, bellari baquvvat, dumbalari, aka, tik dumba. Maza qilib boqamiz deydigan akalarimizga, akalar, tavsiya qilaveramiz. Aka, bir dona oqidan bor ekan, a? Bir dona oqi bor, Fariddin. Qolganlari bir dona sarig'idan, qora kashtanglaridan, qora kashtan. Sutga to'ygan, bellari baquvvat. Aka, qachon yetib keldi bular? Fariddin, bu 2 kun bo'ldi yetib kelganiga. 2 kun bo'ldi. Sutka bo'ldi, 3-sutkaga o'tyapti, Fariddin. Demak, sog'lik salomatligi, yeb Sinovdan icharida o'tdi. Sinovdan o'tdi. Sinovdan o'tdi. Sinovdan. Garantiyalar berilaveradi, aka, bir qator. Mana Garantiyasi bir hafta, Fariddin. Dumbasi tikkan ushlang, aka, badan semiz, aka. U ushlang. Любой, любой. Любой ni ushlang, bo'lmasa Любой torting. ko'rinaveradi, Fariddin. Mana bu qo'zilar, qarang, aka, badanini. Janivar. Yem yemagan holatda shunchalik, aka. Yem yemagan holat, Ana, Fariddin, bu. bitta ko'rsatib qo'yaylik shu qo'zini ham. Lekin, aka, sifati zo'r ekan, badani вообще удар. Siz bittadan laykni bosib, telefon qilib, aka, aloqaga chiqing. Qo'zini zo'rlari ketdi, aka, bugunga. Fariddin, xudo xohlasa, zo'ri keldi. Rekordni buzadigan Olishmasa ham varianti. niyat qilib qo'ysin, iloyim layk bosgan odamni uyida 100 ta 200 ta. Mana bu janivar ham o'ta Nasib katta qilsin, ekan, aka, Fariddin. gazi bor qo'zilar ekan, aka. O'shani ham bitta Qo'ylar. torting. Tek janivar. Aka, mana sizga qo'chqorlar. Qo'y bo'lsa shunchalik endi. Удар laridan bir xilda standart. Aka, birinchi o'rinda lakasdan tashlab berasiz, tepasiga kelishadi, ko'rishadi. Yoqsa ajratibmi, оптом gami savdo qilinaveradi. Lakasilar tashlab beraman, kelib savdosini qilib olish uchun, Fariddin. Chunki kelgan odam, ko'rgan odam aniq ishqiboz bo'ladigan qo'zi qo'chqorlar. Qo'chqormi hammasi? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Sovlig'i yo'q ichida. Sovliq poli yo'q. Sovlig'i oxirida chiqarib beramiz. 8 dona sovlig'i So'ragan bor. akalarimizga sovlig'idan ham bor. Bor. Bu hammasi qo'chqor, akalar. Pichimasi, kasal kusal bo'lsa, shayda qolaveradi. Maza qilib boqamiz deydigan akalarimiz bo'lsa, aka, telefon qiling. Yosh oyligi qanaqadan, aka, bularni? 5 oylik, 6 oylik, 7 oylik atrofida, Fariddin. 6 5 oylik, oylik. 4 oylik qo'ymas. 6 oylik плюс ga beramiz. 7 oylik atrofida. 6 oylik bilan 7 oylik плюс минус atrofidagilar. Kichkina qo'zi emas. Kichkina Ko'rib qo'zi turibsiz. emas. Bo'ylari ham, aka, 75 плюс минус atrofida. 75 плюс минус ga beraveramiz. 75 плюс минус ga Ha, ketaveradi. 75 ga olsin, buni metrlab sotmaymiz biz. Yemga tayyor ekan, aka, Yemga bular. tayyor. Yemga Qizib turibdi. tayyor Bosib variantidan. berishaveradi. Aka, pulini ta nechi puldan deymiz? Qo'zilar zo'r, lekin, aka. Fariddin, qo'y narxi 4,5 milliondan ham ko'taradi. 4,5 demayman. Ya, aka, sal kelishtirib ayting. Qo'zilar Bozorda bo'lsa haqiqatdan ham 4,5 million sotilyapti mana shu qo'y. Kel, Fariddin. Mana bozorda 200 ming so'mdan arzon. 4 million 300 ming so'mdan oldim. 4 million 300 ming so'm. 4 million 300 ming so'mdan kelib ko'rib olsin, доставка sini qilib beraman. Ey, доставка si ham bor. Ha, yana 100 dan o'taman. 42 dan olsin. 4 million 200 ming so'm. Tohir aka. 200 ming so'mdan ketaveradi. Mana bu 32 tasi, akalar. 4 million 200 ming so'mdan, aka. Laykni bosib, tez aloqaga chiqing, bo'lmasa tugab qoladigan varianti. Chunki qo'zilar zo'r, свежий. Hozir yunga oldirib, mana, akalar, sotuvga chiqyapti. Aka, 42 dan demang, ozginadan. Videoda boshida Ozgina emas, 50 mingdan berishmi? Yana 100 dan o'tamiz, Fariddin. 4 million 100 ming so'mdan yetib boradi. Samarqandgacha yetib boradi. Samarqandgacha. Qilasan, Fariddin, yana o'tamiz. Xudo xohlasa, aytganimiz bo'lmaydi. 4 million 100 ming so'mdan, akalar, yana kelishadigan yerti bor. Qo'zilarga, aka, laykni bosib, tez aloqaga chiqing. Lekin haqiqiy, aka, rekordni buzadigani ketdi, aka. Xudo xohlasa, qo'yda aybi nuqsoni yo'q. Ne narsa ta 4 million 100 dan demang, tekis 4 milliondan. Nima deymiz, aka? 4 milliondan kam bo'lib ketib qoladi, Fariddin. Tohir aka. 4 million 100 mingdan telefon qilsa, o'zlari o'tib beradi. Mardqa mard. 32 tasi bir joyga, mana, aka. Bo'ldi, bir joyga olsa so'rashmasin. 4 million 200 ming so'm, 4 million so'mdan ketaveradi. Egasi bersin. 4 million so'mdan, aka, lekin mana bu qo'zilar. Arzon bo'ldi bozorda. Barini 4 milliondan любой yerga solishtirib olishaversin qo'ydi. Solishtirib, telefon qilib aloqaga chiqishaversin aka. Ha, Ketdimi 4 million so'mdan akalar, hammasi bir joyga ketdi mana. Endi o'rtasidan bo'lib olsa-chi, 16 Bo'lib olsa ketaveradi. Oyog'idan tanlab olsa 200 ming so'm plyus, 200 ming so'm minus. Tanlab olishga 200 ming so'm plyus ketaveradi. Mana. Yoqqanini 4 million 200 ming so'mdan aka tanlab olaverasiz. Ketdi mana aka. Arzonidan so'rovdingizmi? Chiqdi. Tez aloqaga chiqing aka. 32 tasi bir joyga. Oqda o'zini olaman desangiz ham to'liq ma'lumot aka beriladi. Iloji boricha aka. Telefon qilasin, xolos sotamiz barida. Maqsad sotish, yengil-yengil Maqsad sotish. Qo'ydagilar sotib tugatish. Aka, endi bu birinchi partiyamizmi? Birinchi partiyamiz. Bundan kattarog'i ham bor, keyingi partiya kutib turishsin. Hurmatli obunachilar, endi akalar ikkinchi partiyalarimizga suyagi yirigidan so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana sizga aka yemga tayyoridan Qo'chqor sovliq. Hammasi qo'chqor barida. Hammasi Soni qo'chqor. 25 ta, hammasi qo'chqor. Soni akalar 25 dona. Chiroyli qilib akalar bularni ham yungilari olib qo'yilgan. Boqishga tayyor holatda aka, bitta laykni bosib, telefon qilib aloqaga chiqing. Mana sizga yemga tayyor varianti. Bir dona aka sarig'idan bor ekan, qo'g'onlari, Bir dona qora kashtanglaridan. Bor, qog'oz hammasi. Xudo xohlasa rangi цвет i zo'r barida. Sifatlari zo'r ekan aka. Dumbalari aksariyat ko'pincha akalar tik dumba. Birinchi partiyada ozgina suyagi yirikroq ekan Yirikroq aka. Barida ozgina suyakliroq qilib qo'ydim. Ozgina suyakliroq variantida. Yashi ham 1 oylik kattaroq barida. Bir oylik. 7 oylik plyusga beramiz. 7 oylik, 8 oylik atrofida ekan aka. 7 oylik Oldilar. plyusga beramiz. 7 oylik akalar plus minus atrofida. Aka, pulida qanchadan deymiz buni? Barida buni bo'larini aytamiz. Qo'yimiz ko'pda hali, bo'larini aytaylik. Dangal dangal aytib qo'ya Soni qolaylik aka. 25 ta. Telefon qilishadi 4 million 200 ming so'mdan ketdi. Mana 4 million 200 ming so'mdan ketaveradi barida. 4 million 200 ming so'mdan aka, 7 oylik plus asosan, minus plus ketaveradi aka. Plus minusga beraveraylik. Plyusga, ha. Buni tug'ilgan tepasida bo'lmaganmiz Hech kim barida. tepasida Mana shu bo'lmagan. qo'y, kelib ko'rib olsin. Ana. Telefon qilishsa videolarni tashlab beraman barida. Videolarni tashlab berilaveradi. Ha. 4 million 200 ming so'mdan kami bor, ozmoz o'tib berasiz aka. Barida mana shu qo'yda ishonsang, 4 million 200 ming so'mdan men 100 ming so'mdan ziyon ham qo'yapman, rozi bo'lib qo'yapman, olishaversin 4 million 200 ming so'mdan. 4 million 200 ming so'mdan, lekin aka yengil bo'lyapti narxi. Qo'ldan kelgancha arzon qilib chiqarib berishga harakat qilyapmiz. Bozor yo'q, akalar. Bozor olib turganda bu qo'y 4,5 milliondan kam sotilmasdi. Baridan 4 million 200 ming so'mdan ziyon ham qo'yapman, rozi bo'lib qo'yapman, lekin olishsin 4 million 200 mingdan mana shu qo'yda. Tohir aka, 4 million 200 ming 4 million so'mdan. 200 ming so'mdan ketaveradi. Barakasini bersin. Tanlab olishga qanday bo'ladi? Endi ichida yiriklari ko'p ekan. Baridan 5 tadan ko'proq olsin 100 ming so'mdan plyus. 5 tadan ko'proq olsa 4 million 300 ming so'mdan tanlab olishaversin. 4 million 300 ming so'mdan aka tanlab olaverasiz yoqqanini. Mana bular aka kun sayin o'zgaradigan variantidan. Aka, Shunday. Olishsin-da xohlasa kuzga borib rahmatini aytishadi. Ana sizga aka imkoniyatni zo'ri. Bu endi aka ikkinchi partiyamiz, a? Ha. Akalar, uchinchi partiyalarimizga yanada puli yengilidan so'ragan akalarimiz bo'lsa, bularni ham aka oyoq qo'li uzun ekan, a? Suyakli Oyoq qo'li qo'zilar uzun. Ekan lekin. Ha, 6 oylik atrofida, bo'yi 70 atrofida, bardan 70 plus minusga beramiz. Ha, yosh oyligi akalar 6 oylik. Bo'ylari 6 oylik 70 atrofida. Plus minus atrofida. Endi qiziqqan akalarimizga bir qator aytib o'tib ketyapmiz. Aka, dumbalari tik dumba, bellari baquvvat. Olib borasiz, maza qilib boqasiz. O bir dona olasidan bor ekan, a? Bir dona Sarig'i bilan. Olasi, bir dona sarig'i bor. Soni 15 ta bardan. 15 ta bir kishini qo'yi aka. Bir kishini olib qo'ydi, maza xohlasa. Qilib boqadigan qo'ylar. Ayniqsa dalasi bor, bog'i bor akalarimizga aka bitta laykni bosib telefon qiling, bog'ni ichida maza qilib yuraveradi. Kun sayin o'zgaradigan varianti. Bundan buyog'i aka salqin tushyapti. Ha. Barda yengil-yengil kuzgacha kepagini yeb tursin, 3 oy boqsin, 6,5 million bo'ladi qo'y. 6,5 milliondan indamay sotishaveradi, xotirjam. Janavarlar. Kuzgacha Aka, boqsin qo'ydi. 15 tasini narxi nechi puldan deymiz? Kelishtirib aytguncha o'zi narxlari zo'r, qulay bo'lib, arzon bo'lib tushyapti aka. Bardan 4 dan emas, 15 ta. 39 dan olsin. Ya 39 dan demang aka. Bularga ham Narigilar 100 4 milliondan chiqardim. 3 million 800 Yo'q, ming so'm. 39 da olsin, har safar seniki bo'lyapti. Bir safar meniki ham bo'lsa, Ey, Tohir aka. Yo, 15 bulardan tasi. Tarafini olaman-da, men tarafim bo'g'in-da sensan, bardan. 3 million 800 ming so'mdan mana maydalashmang aka. Mardqa mard. Vodiy bo'ylab dastlabkasi. Arzon bo'lsa bir maza qilib olib boqishsa. Arzon bo'lsa, og'irroq Samarqandgacha aka mana shu 15 ta. Tohir Ha, aka. mana olsin, bardan mana ketaveradi. Barakasini bersin. Arzon bo'lsa Ketdi. oxirigacha bo'lsin. Mana akalar, laykni bosib aka, telefon qilib aloqaga chiqing. Mana sizga haqiqiy puli yengil 3 million 800 ming so'mdan olib boqadigan qo'zilar akalar. Ketdi mana 15 tasi bir joyga. Aka, bu endi 3-partiyamiz, a? Ha. 5 ket qo'yi ham bor. Ko'rib kuzatib tursin, Parda. Akalar, 4-partiyalarimizga mana sizga yanada suyagi yerigidan Qirg'iziston Bishkekmi, Talasmi? Talasniki, Parda, soni 25 ta, ko'p emas. 25 dona Qirg'iziston Talas. Hammasi qo'chqor, Parda. Aka, mana bu qo'zilarni boqsangiz 150 kilo, 200 kilo bo'ladigan variantda. Qo'chqormi aka hammasi? Hammasi qo'chqor, Ya Parda. sovlig'i ham bormi? Qo'chqor hammasi. Yosh oyligi qanaqadan aka bularni endi? Yosh oyligi endi, Parda, tug'ilgan tepasida olmaganmiz. Endi bir qator aytib qo'yganimiz Xom yaxshi. taxmin 6 oy atrofida. Balki 7 oylikdir. 6 oylik. Lekin suyagi katta. 7 oylik. Metrni qo'ysangiz aka, 75 dan yuqori, ha? Pasti ham 75 baland bo'lsa kerak. Minusga beraveramiz. 80 gacha. 75 akalar, плюс минус atrofida. Aka, 25 ta dedimmi, yuzlari ham tiniq ekan, quloqlari uzun aka. Qarang, chiqishi bilan o'tga yopishyapti jonivorlar. Boqsangiz aka, rekordni mana bu qo'chqorlar yoradi. Parda Aka- soni ham 25 ta, ko'p emas. Xudo xohlasa narxi ham qulay bo'ladi. Pulini aytaylik. Parda bir joyga olishadi mana uni. Hop. 4,5 million demayman. Qo'y 4,5 ni ko'taradi, to'g'risi gap. Ey, Tohir aka. 4,5 milliondan chiqarishyapti shu qo'yni. Qirg'iziston olsin mana. 4 million 300 ming 4 million so'mdan. 300 ming so'mdan olsin. 4 million 300 ming so'mdan akalar ketdi. 25 tasi akalar bir joyga. To'rtta kashtangidan bor ekan, a? To'rtta qora kashtani bor, qolgan hammasi sariq. Qolgan hammasi sariq. Haqiqiy gazivar qo'zilar deydi aka. 4 million 300 ming so'mdan emas, 4 million 200 mingni olsin. Va baraka. Ey, Tohir aka. Mendan olgan odam yana olaman deb kelsin, Parda. 4 million 200 ming so'mdan. 4 million 200 mingni olsin. Aka, nima deyapti qo'zilar? Telefon qilib aka, aloqaga chiqing 4 million 200 ming so'mdan, lekin bugungi chiqyapti turgan qo'ylar aka, hammasi yo'lida. Eng muhimi aka, bozorda 200 ming, 300 ming kerak bo'lsa, 400 ming arzon chiqyapti. Parda, mana soni 25 ta ke. Ey, Tohir aka. Yana o'tib qo'yaylik, o'zim sindirib qo'yay, bir joyga olsin 4 million 100 ming so'mdan olsin. Bak. 4 million 100 ming so'mdan ketaveradi mana. 4 million 100 ming so'm. 4 million 100 mingdan soni 25 ta ketaveradi, Parda. Akalar, endi telefon qilib aloqaga chiqmasangiz bo'lmaydi. Odatda 4,5 ni ustida shunaqa chiqyapti turadi. Mana sizga aka 4 million 100 ming so'mdan tez telefon qilib aka aloqaga chiqing, qo'zilarni zo'ri. Bu so'nggisimi, yana bormi? Yana bir partiya sovliq qo'chqorim bor, Parda. Akalar, so'nggi partiyalarimizga yanada puli yengilidan so'rag'a akalarimiz bo'lsa, aka, soni nechta ekan buni endi? Soni 17 ta, Parda. 17 dona akalar, bir pachka. Qo'chqor sovliq. 8 dona irg'ochi, 9 dona qo'chqori bor. 8 dona sovlig'imiz bor. 9 dona akalar qo'chqorimiz. Qo'chqor sovliq akalar aralash. Bir Parda joyga bu qizil краска lar sovliq, oq краска lar qo'chqor. Aka, bular yosh oyligi qanaqadan, necha oylikda? Yosh oyligi 6 oylik atrofida. 6 oylik akalar, плюс минус atrofida. Yeb ichari zo'r bo'lsa kerak, a? Bir hafta garantiyasi bor. Puli nechi puldan deymiz aka? Puli Kelishtiring. bir joyga olaman deysiz 37 dan ketaveradi, Parda. 3 million 3 million 700 ming so'mdan uyi bo'lsa bo'ldi, доставка qilib beramiz. Bir joyga. Telefon qilsin, o'zlariga bir narsa o'tib beraman, Parda. Yana o'tib beradigan yer Telefon bor qilsin, aka. chiroyli qayerga o'tib beraman. Akalar, 3 million 700 ming so'mdan aka telefon qilib aloqaga chiqing. Mana sizga qo'chqor sovliq haqiqiy akalar puli yengil variantida. Qayergacha olib borib beramiz aka bularni? Samarqandgacha olib borib beramiz, Parda. Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha Lekin ketaveradi. kami bor, dadil o'tasiz. Telefon qilsin, bir narsa tashlab beraman, Parda. Tanlab olishga qanday bo'ladi endi? Sovlig'ini o'zini olamiz deysizchi aka? To'rtta zo'rini tanlab olaman sovliq deysan 38 dan. Qo'chqorni zo'rini tanlab olaman deysan to'rtta 38 dan u ham ketaveradi. Ketaveradi. Tanlab olishga 3 million 800 ming плюс so'm. 100 ming so'mdan o'zi minusga chiqarib beraverman. Barakasini bersin. Aka, endi bugunga shularmi? Ha, Parda, xudo xohlasa videoga chiqmagan qo'ylarimiz ham bor. Kelishsa ular deb ko'rishaveradi. So'rag'anlar uchun topib berilaveradi aka. Ha, qo'y serob. Kelishaveradi.